Hu, bugün kerege kirdim ikin koyan jitalla tezira kirgen bolsun deş qilib yoxsa yomon bo'ladi yoxsa ularni ham o'ldirib tashlashlari mumkin. Hop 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 jitalla. Ey ey sen kattaroqsan. Ey salom jitalla. Men aytgandim yana shu qishloqqa dushman keldi, ya'ni terrorchi xolas. Ular dushman yomon, ular yomon yo'l xolas, yomon ish bilan xolas. Tilim aylanmayapti xolas. Ular bizni o'ldirgan ekan. Shuning uchun hamma jitalla ehtiyot bo'lib mana shu joyda o'tirish kerak. Men hozir sekin ko'chaga chiqib ular bilan jang qilaman. Yo'q, Zeus, biz ham sen bilan ko'chaga chiqib, biz ham jang qilamiz. Axir ham qishloqmiz, ham do'stmiz. Bu qishloq bizniki, biz ham senga yordam beramiz, biz ham jangga chiqamiz. Yo, bu meni jangim. Shuning uchun men ko'chaga chiqib o'zim jang qilaman. Xo'p, salomat bo'linglar. Nima bo'libdi deb hayron bo'layotgan bo'lishlaringiz mumkin. Hozir bizning qishlog'imizga dushmanlari bostirib keldi, bizni o'ldirishmoqchi. Shuning uchun men jitalarni hali butmagan bunkerga olib kirib, ularni mana shu joyga joyladim. Bu o'zlari keyin joylashib olar ekan. Xo'p, men hozir sekin ular bilan jang qilgan chiqishim kerak. Mana bu joyda qurollarimiz bor. Mana kiyimlar usti bosh, ya'ni hop, hop, buni kiyamiz. Qana qurolni kiyib olamiz. Birinchi kiyimlar kiyib olamiz. Hop. Yo'q, hozir hoppale. Hop. Hop hop. O ana men ham soldat bo'ldim. Endi sekin o'zimizni qurollarimizni olib olamiz va bizga mana bu kerak patron kerak. Akamni olay desam akamga patron yo'q, tugab qolishi mumkin. Shuning uchun u turib turaversin. To'pponchani olamiz. To'pponcha ham kerak bo'lib qolishi mumkin bo'ladi. Hop, qolgan narsalarni olgandan keyin hozir men sekin endi ko'chaga chiqaman. Jitalda ehtiyot bo'lib o'tiringlar. Hop, mani ko'rib turibsizlar, eshiklarni ham qo'ydim. Hop, endi sekin jangga chiqsak bo'lar edi. Lekin ehtiyot bo'lgan yaxshi, chunki agar o'ladigan bo'lsam bu jitalarni qirib bitta ham qo'yishmayman. Men o'lishdan qo'rqmayman. Lekin mana bu jitalar meni aybim bilan o'lib ketishi mumkin. Axir shunki men bularni himoya qilolmaganman, chunki qishloqda bitta men, ya'ni o'sha jonli igrokman, haqiqiy igrok, ya'ni jonli o'yinchiman bu qishloqda. Shuning uchun men jangga chiqqanim ma'qul deb o'yladim. Ular chiqsa halok bo'lishi mumkin. Mana bu joyda bo'lishi kerak edi, men ko'rgandim boya. Yo, ular pistirma qilishdimi ekan, nimadir bor, bir gap bor. Bular mana shu joyda turganda axir qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin axir. Yo, no, bular mana shu joyda bo'lishi kerak, lekin meni fikrimcha yana bilmadim. Bu yerda otlar bor. Qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin ular? Ularni agar men topsam, tirik qo'ymasligim aniq. Ular o'zicha menga past baho bilan qarashyapti shekilli. Men kimligimni bilmaydi shekilli. Men ularni bitta qo'ymay kirib tashlashim mumkin. Mana bu joylarni qatar qarab ko'raman. Pistirma yo bekinim yo go'shtmi? Demak, bular ov ham qilishgan ovqat uchun. Voy, appres isqirtlar. No, bizdagi narsalarni o'ldirishyapti ham. Asli biz ham o'ldirardik, lekin ular o'ldirish shart emas. Bizning qishlog'iki bu hamma narsa. Ha, mayli sekin mana bu joydan tushamiz. Voy, suvga tushib ketib qoldim. Usta bosim. Hop, ustimdagi kiyimlar xol bo'ldi. Nima qilsam bo'lar ekan? Hop, ozgina endi mana bu joylarni qidirishim kerak. Hop. Hop, hop. Nima? Otyapti. Ana, qochaman, qochish kerak, qochish kerak, yoqsa o'lishim mumkin. Qochaman. Yo'q, qochmayman. Axir men jang qilishim kerak. Yo, ular ko'p bo'lsa qochgan ma'qul. Iy, men buni aldab olib ketib yo adashtiraman, yo mana shu joyda o'zini bildirmasdan sekin bekam turib o'ldiraman. Mana shu sal xavfsizroq, chunki men hech ham bunaqa janglarga chiqmagan. Hop, mani ko'rib turibsizlar, hozir men undan qochib qutuldim, lekin qo'rqoq emasman. Men bu ishni atayin qildim, yo bitta askardan qutuldik. Hop, ozgina kutdim. Hozir biz boshqa tarafdan ularga qarshi jangga chiqishimiz kerak. U askar qayoqqa ketib qoldi bilmadim, adashib qoldi. Chunki agar adashmaganda mana bu ochiqlarda yurardi yo qolganlarga xabar berardi. Mayli, u o'ziga ishongan shekilli meni orqamdan quvladi. Mayli, biz mana bu tomonda aylanib o'tib, biz ularni qolgan askarlarni ham yo'q qilishimiz kerak bo'ladi. Nu, ko'rib turibsizlar, nu xavfli bo'ladi deb o'ylayapman. Nu, o'lishim ham mumkin, lekin nima bo'lishi bilmadim. Albatta, sevgan qizim mensiz qolib ketadi. Afsus, men seni sevaman demoqchi edim, lekin sevgan qizim yo'q. Afsuski do'stlar. Nu, bilmadim endi. Yo'q, ha, yo'q. Xo'p do'stlar. Chalg'imaymiz. Biz mana bu qishloqni himoya qilishimiz kerak. Askar bu yoqda yo'q. Qayoqqa ketdi iblislar? Lekin topishim kerak. Hop. Ha, otish kerak. Ol, yo'q. Ey jital, afsus, jitaldan ayrilib qoldim. U jital kirmagan ekan bunkerga. Qochamiz. U juda kuchli ekan. Kuchli askar u. Men qurolim ham kuchli, kuchsiz ekan, lekin qurol meni ham qurolim yaxshi, lekin kuchsiz. U juda ham tez jonimni ketkazyapti. Vau, qochaman, o'lib qolishim mumkin. Jonim ozgina qoldi. Hop, ehtiyot bo'lishim kerak. Hop, yo'qolmay, ol. Uni adashtirishim kerak o'rmonda. Hop. Uf, men ularga kuchim yetmaydi yo. Afsuski, menda ham mana shunday qurollar bo'lganda o'zim bilardim. Mayli, men onda bu jitalar qurollari bo'lishi kerak, chunki endi qurol bo'lmasa uyat. Hop.
Ko'rib turibsizlar, mana choy ham ichib oldim, jonim bosib qolyapti. Hali ichmadim, lekin endi ichaman. Mayli. Hop. Go'shtimi yola on go'shtimi yolishim kerak. Hop. Hop, yeb oldim. Jonim sekin-sekin to'lmoqda. Hop, endi biz sekin ochiqlikka chiqib, u bilan jangga kirishimiz kerak bo'ladi. Hali bitta ham askarni o'ldira olmadim, lekin bittasini o'rmonda adashtirdim. Ikkinchisi ham yo'q, adashmagan ekan. Orqamda turgan ekan, kirishsa. Ol. Iblos o'lib ketgan. Yo'qolib ket. Sen kim bilan o'ynashayotganingni bilmayapsan, menimcha. Mayli, o'zingdan ko'r, lekin endi. Hop, ehtiyot bo'lamiz. Qochgan ma'qul, unga kuchim yetmaydi, yo, yana bilmadim lekin. Yo, kuchim yetarmikin? Yo, kuchim yetmasi kerak. Men bular bilan hali ozgina ekan gaplashib olaman. Men bularning kuchini taqsimlab o'zi bilib oldim. Ancha kuchliligini bittasiga zo'r qarshi chiqolmayman buni. 10-15tasi bittadan bo'lib qolsa, mayli. Men bularni bir buloq qilib yo'qlayman. Menimcha bular boshliqlar yo kuchli askarlarni guruhi kerak. Menimcha kuchli askarlarning guruhi bu. Mayli, nima bo'lsa bo'ldi. Qani, qadisan, chiq, o'ldiraman, urushaman, qani. Voy iflos, yo adashib qoldi yo ketib yubordi. Qolganini ogohlantirgani. Menimcha adashib qoldi. Chunki ketganda qishloqda baqir chaqir, o'q otdi, boshqa narsalar bo'lardi. Bunkerga kirishga harakat qilayotgan bo'lishi mumkin, lekin bunkerga afsuski kira olmaydi. Mayli. Ehtiyot bo'lib yana bir qishloqni ko'rib chiqamiz. Chunki qishloqni ko'rsak yaxshi. Balkim kim bilar, jittilarni tutib olgan bo'lishi mumkin. Hech kim yo'q, o'q otib ham ko'ramiz. Hop. Qani. Yo'q, hech kim yo'q. Hech kimsa yo'q. Mayli, nima ham qilamiz? Hech kim yo'q bo'lsa, hech kim yo'qda. Kerakli payt o'zi bizni topib oladi u iploslar. Yoki ular topib o'ldirib tashlayman, ayamasdan. Of, hech kim yo'q. Qorong'u ham tushyapti. Qorong'uda juda qiyin bo'lishi mumkin, chunki Minecraftda bilsangiz, zombilar va boshqacha nimalar ham chiqadi. Ularga ham qarshi chiqishim juda qiyin. Mayli. Zombilarni o'ldirish oson, quroli bo'lmaydi, kuchsiz bo'ladi. Hop. Ana o'zi zombi chiqdi, hop qochamiz, sovab otamiz, o'qqa tejash kerak, lekin uni ham o'ldirish kerak. Menimcha, jitalar nima qilib yuribsiz, ana bor yo'qol, kirib ket bunkerga. Hop, mayli. Hozircha tirik qoldik deb o'ylayman, tirikman. Lekin hech kim yo'q hali ham. Nega bunday bilmayapman? Yo bekinib oldimikan? Necha bekingan? Hop, bunkerga kiramiz, ochildi paroli bilan. Hop, bekal. Bekal tezroq. Nima bekildi. Sekin kiramiz. Ey jitalar, sizlarga bitta noxush xabar bor. Ular juda ham kuchli ekan. Men zo'rg'a ularga qarshi chiqib tirik qoldim. Yo'q, unaqa demang, ish qilib o'zingga zarar yetmadi, men yaralanmadimmi, tinchmasan, yo sen bilan yana birga jangga chiqalaymi, ishon, biz ularga qarshi chiqa olamiz. Yo'q, unaqa zarar yaralamadim. O'zim jangga chiqaman, sizlarni xavfga qo'yishni istamayman. Chunki men himoya qilishim kerak bu qishloqni. Nima bo'lgan taqdirda deyam men sizlarni himoya qilaman. Sizlar muhimi, mana shu pana joyda o'tirsangiz men uchun baxt. Men ozgina choyimni ichib, ozgina o'ylab olishim kerak, yo tashqarini aylab kelishim kerak. Mayli, sizlar o'tiring endi. O, balkim ular qishloq yaqinida yurgandir. Bu safar endi topishim mumkin ularni. Yo topaman, yo topa olmayman. Bu yog'i bir gap bo'ladi, lekin ularni topsam tirik qo'ymayman. Hop, yana bir atrofni aylab chiqamiz. Zombilar dedim, ehtiyot bo'lib turganimiz ma'qul deb o'ylayman. Patronimiz ham tugab qolay dedi. Patron o'q quroldan endi muammo yo'q deb o'ylayman. Chunki jittilar menga boshda qurolimiz hali bor deb aytgan edi. Agar bo'lmasa, yordam kuchini yo yordam so'rayman. Mayli, bir balo bo'ladi. Hop. Hech kim yo'q. Lekin ular pistirma yo bekin. Ha, ular ham zombilar bilan olishib o'tirgisi kelmaydi. Chunki ham ularda qurol tanqis yo o'sha qurol ham tanqis, o'q ham, va ular charchagan bo'lishi ham mumkin. No, to'g'ri. Ularni ham ular men bilan urushish niyati bor. Zombilar bilan urushgisi yo. Shuning uchun ular bekinib turgan bo'lsa kerak. Ularda ham baribir. Xullas, nima ham desa, ular zombilar bilan urushish hech kim istamaydi. Bema'nilik. Agar ular juda ko'p bo'lsa, lekin urush juda ham kerak. Mayli, ehtiyot bo'lganimiz baribir yaxshi. Hop. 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 Hech kim yo'q. Bir balo qilamiz. Qani, sekin uyga kiramiz. Hop. Eshik bekitamiz. Bo'ldi. Hop, mayli. Hop, men ozgina mana o'ylab olishim kerak. Sizlar halaqit qilmayman. Yo'q. Ular bu shunchalik ham kuchli bo'ladi deb o'ylamagandim.
Nega bunday bo'lyapti? Nega men ularni yuta olmayman? Nega bittasini ham o'ldirmadim? O'ldira olmadim, o'ldirmadim. Jahlim chiqyapti. Va o'qotib yubordim. Uzr jitala, sizlarga tegmadim, ish qilib tegmadi degan umiddaman. Lekin men ularni yengaman. Albatta yengaman. Hozir chiqaman va ularni topaman va o'ldiraman. Oy, zombi, zombi, zombi. Va kristallar. Mana bu joyda turgan ekan. Hop, mayli men uyga kiraman. Xayr obunachilar, keyingi jangimni sizlarga albatta ko'rsataman. Hop, men tezroq bo'lishim kerak va qurolimni tanlashim kerak. Xullas, tirik qolsam albatta sizlarga video qilib chiqaman. Albatta video qilaman.